Laletu, dushmanim, kuyun. Qara, man Toshkent Cityga keldim. Ko'ryapsanmi, man domlari. Hozir bitta narsani ko'rsataman senga. Mana delfin muzlab qolibdi sovuqda. Bechora delfincha. Haqiqiy emas lekin. Mana. Mana. Haqiqiy emas. Chunki buni nima desam, shunaqa qilib anaqa qurib qo'yishgan. Haqiqiy bo'lsa tishlab oladi-ku. Mana. Mana yerda Captiva turibdi ekan. Qani? Yo'q, qarang. Ko'rib. Ana Captiva. Mana chiroyli joylar. Sen bunaqa joyga kelolmaysan. Qalay, uka, aka, kelgina.